Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun sizlarga fitopatologiya fanidan g'o'za kasalliklari va ularga qarshi kurash choralari mavzusidagi ma'ruzani taqdim etaman. Ma'ruzamiz rejasi: nihol kasalliklari majmuasi, tarqalishi, zarari, alomatlari, biologiyasi va qarshi kurash choralari. Ko'sak va tola kasalliklarining tarqalishi, zarari, alomatlari, biologiyasi va qarshi kurash choralari qismlaridan iborat. G'o'za o'simligi O'zbekistonda keng ekiladigan ekin turi hisoblanadi. Milliy boyligimiz paxtamiz hisoblanadi. G'o'zani turli navlari ekiladi O'zbekistonda. Andijon viloyati sharoitida ko'pincha Andijon navlari, Andijon 35, 36, 37 navlari, S6524, Sultan, Buxoro, Boyovut navlari ekiladi. G'o'zada uchraydigan kasalliklarni biz nihol kasalliklariga va ko'sak tola kasalliklariga bo'lib o'rganamiz. G'o'zada uchraydigan nihol kasalliklarga biz misol qilib aytishimiz mumkin: ildiz chirish kasalligi, versitilioz va fuzarioz solish kasalliklari, alternarioz kasalliklari, gammoz kasalliklarini keltirishimiz mumkin. Kurash choralari bu joyda albatta birinchi navbatda agrotexnik kurash choralari, kimyoviy va biologik choralar bilan kasallik va zarar kunandalariga qarshi kurash olib boramiz. G'o'zaning ildiz chirish kasalliklari asosan nihol kasalliklari turkumiga kiradi. Bu degani, demak, o'simlikni, ya'ni chigitni yerga qadalgan kunidan boshlab o'simlikni zararlash qobiliyatiga ega bo'lgan kasallik qo'zg'atuvchilar qo'zg'atadigan turli xil kasalliklar. Bularning orasida O'zbekiston sharoitida keng tarqalgan ildiz chirish kasalliklari. Bular oddiy ildiz chirish va qora ildiz chirish kasalliklarini aytib o'tishimiz mumkin. Oddiy ildiz chirish kasalliklari. Oddiy ildiz chirish kasalligi, demak, o'simlikni, chigitni, ya'ni tuproqqa ekilgan kunidan boshlab zararlash xususiyatiga ega bo'lgan xavfli kasallik hisoblanadi. Oddiy ildiz chirish kasalligini qo'zg'atuvchi zamburug' takomillashmagan zamburug'lar sinfiga kiruvchi Rhizoctonia salani zamburug'i hisoblanadi. Uni o'simlikda asosiy xarakterli belgi, qo'zg'atadigan xarakterli belgisi ildiz bo'g'zini yo'g'onlashishi va bu joyda keyinchalik yoriqlarni hosil bo'lishi. Agar nam sharoit bo'lganda bu yoriqlarda chirish belgilarini ko'ramiz. Quruq sharoit bo'lganda bu ildiz bo'g'zini uvoqlanib, to'kilib, ya'ni o'simlikni sinib tushishiga sabab bo'ladi. Yosh nihollarni sinib tushishi bu mexanik ta'sirda yoki bo'lmasam o'simlikni shamol ta'sirida, demak, sinib tushishi natijasida ko'pincha ko'chatlarni butunlay dalada nobud bo'lishi hisobiga chigitlar qaytadan ekilishi ham mumkin. Kasallik shunchalik xavfli hisoblanadi. Bundan tashqari yana qora ildiz chirish kasalligi. Qora ildiz chirish kasalligi qo'zg'atuvchisi Teleopsis basicola hisoblanadi. Teleopsis basicola zamburug'i ko'pincha ingichka tolali g'o'zalarda uchraydi. Issiq sevar zamburug' bo'lganligi hisobiga. Demak, bu zamburug'ni o'simlikda ko'rsatadigan asosiy belgilari o'simlikni ildiz qismini, ildiz po'stlog'ini chirishi va qora tusga kirishi, chirigan po'stloqni shilimsish qismon bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Buni biz ko'rishimiz mumkin. Agar o'simlikni tuproqdan sug'urib ko'rilganda, o'simlikni po'stlog'idan ajrab ketishi, o'zagini po'stlog'idan ajrashigacha bo'lgan ko'rinishlarni hosil qiladi va bu o'simlik uchun juda ham xavfli kasallik hisoblanadi. Teleopsis basicola ham, Rhizoctonia salani zamburug'lari ham fakultativ parazitlar hisoblanib, tuproqda, o'simlik qoldiqlarida mitseliy holida qishlaydi. Bundan tashqari, g'o'zani solish kasalliklari, ya'ni wilt kasalliklari. Wilt so'zi, demak, solish degan ma'noni bildiradi. Buni hammamiz bilamiz. G'o'zada wilt kasalligi ikki xil ko'rinishda: fuzarioz va versitilioz solish kasalliklarini qo'zg'atadi.
Fusarium solish kasalligi Fusarium oxyporium zamburug'i ta'sirida qo'zg'atiladi va bu fusarium kasalligi o'simlikni chigitini tuproqqa qadalgandan boshlab vegetatsiya davrini oxirigacha o'simlikni zararlash xususiyatiga ega juda ham xavfli kasallik qo'zg'atuvchi mikroorganizm hisoblanadi. Fusarium oxyporium zamburug'i takomillashmagan zamburug'lar sinfiga kiradi va tuproqda o'simlik qoldiqlarida mitseli holida qishlaydi. O'simlikni chigitlarini, ko'chatlarini va yetuk o'simliklarni poyasida, bargida o'ziga xos belgilarni namoyon qilib zararlaydi. Asosan ildizlarni qurishiga va buni natijasida ko'chatlarni qurib qolishiga sabab bo'ladi. Agar o'simlik shu davrdan o'tib ketsa, fusarium kasalligini ikkilamchi davri boshlanadi. Bu davr endi poyalarda namoyon bo'ladi. Poyalardagi o'tkazuvchi to'qimalarni zararlanishiga, ya'ni trixomikoz zararlanishiga sababchi bo'ladi. Bunda o'simlik poyalarida o'tkazuvchi to'qimalardagi oziq moddalarning harakati to'xtaydi. Buni hisobiga o'simlikni barglari so'liydi va barglarda hosil bo'ladigan barg to'qimalarini sarg'ayishi hisobiga bargini biz yorug'likka tutib qaraganimizda xuddi torga o'xshab qoladi. Bargni tor sifatga keltirib qo'yadi va buni natijasida o'simlikdagi fotosintez jarayonini buzilishi hisobiga o'simlik so'liy boshlaydi. Barglarni keyinchalik burchaksimon bo'lib zararlanishiga o'zini ta'sirini ko'rsatadi. Endi fusarium solish yana ko'rishimiz mumkin. Xarakterli belgilarni aytib o'tganimizdan keyin verticillioz solish kasalligini qo'zg'atuvchi zamburug' asosan tuproqda va o'simlik qoldiqlarida mitseli holida qishlaydi. Demak, bu ham fakultativ parazit hisoblanadi va o'simlikni asosan gullash, shonalash davridan vegetatsiya davrini oxirigacha bo'lgan davrda zararlaydi. Verticillioz solish kasalligini biz o'tkazuvchi to'qimalarda ham ko'rishimiz mumkin. O'tkazuvchi to'qimalarni qo'ng'ir rangga kiritadi. Xarakterli belgisi bu ham. Bundan tashqari u o'simlikni barglaridagi tomirlarini zararlaydi. Barg tomirlarini sarg'ayishiga sababchi bo'ladi va buni natijasida o'simlikda oziq moddalarni almashishini buzilishi hisobiga o'simlik butunlay qurib qolishiga sabab bo'ladi. Endi g'o'zaning gammoz kasalligi. G'o'zani gammoz kasalligini qo'zg'atuvchi bakteriya hisoblanadi. Hantamonas malvetsarium bakteriyasi. G'o'zada gammozning shakllari 4 xil ko'rinishda bo'ladi. Urug' barg gammozi, chinbarg gammozi, ko'sak gammozi va poya gammozi. Endi bu joyda urug' barg gammozi. Demak, nihol kasalliklarida o'simlik o'sib chiqishi bilan zararlaydigan kasalliklar turkumiga kiradi gammoz ham. Urug' barglarda, yangi unib chiqqan urug' barglarda yumaloq shakldagi, qo'ng'ir rangdagi dog'larni hosil qiladi va bu dog'lar ustida nam sharoitda bakteriyadan ajralib chiqadigan eksudatlar, ya'ni moysimon modda bilan qoplanadi va bu moysimon modda boshqa o'simliklarga gammoz kasalligini yuqishi uchun infeksiya manbai hisoblanadi va keng tarqalishiga sababchi bo'ladi. Chinbarg gammozi chinbarglarda ham hosil bo'ladi va yuqorida aytib o'tganimizdek yumaloq, qo'ng'ir rangdagi dog'larni hosil qilib va bu dog'lar eksudatlar bilan qoplangan bo'ladi. Ko'sak gammozi ham, demak, o'simlikni ko'saklarida hosil bo'lishi bilan birgalikda bu chigitgacha yetib boradi. Chigitni ham chirishiga sabab bo'ladi va buni natijasida chigitni unuvchanligi yo'qoladi. Tolani tvitlashishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi va bu joyda endi poya gammozini ko'radigan bo'lsak, poya gammozi shu 4 tala ko'rinishda eng xavflisi hisoblanadi. Nima uchun deganimizda, poyada hosil bo'lgan gammoz poyani butunlay atrofini o'rab olishi hisobiga bu joyda moddalar almashinuvi buziladi. Poya ingichkalashadi, quriydi va buni natijasida sinuvchanligi oshadi
Ve bu endi poya singandan keyin yana ösümlik ösadi. Lekin avvalgidek demek kösaklarını katta bo'lishi, chanoqlarini degi paxtalarni og'irligiga salbiy o'zini ta'sirini ko'rsatadi va paxtatni kösaklarini kichkina bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Chunki yon shoxlardan o'sib chiqqan biz bilamizki, yon shoxlardan o'sib chiqqan kösaklarda hosil bo'lgan paxtalar chanoqlari demak yengilroq bo'ladi. Sifati ham asosiy shoxdagiga qaraganda pastroq bo'ladi. Shuning hisobiga u hosildorlikka o'zini salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Shu sababli biz poya gammozini eng xavfli ko'rinishi deb baholaymiz. Barglardagi ko'rinishlari mana yuqorida aytib o'tganimizdek dog'larni hosil qiladi va bu dog'lar keyinchalik teshilishi va bu joydagi fotosintez jarayonining buzilishiga sabab bo'ladi. Mana poyadagi va kösakdagi ko'rinishlari gammozning. Endi g'ozani kösak va tola kasalliklarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, g'ozada g'ozaning kösaklarida uchraydigan kulrang chirish kasalligi. Kasallik qo'zg'atuvchisi Negraspora gassipi zamburug' hisoblanadi. Zamburug' asl mitseliylari aslida qora tusli bo'ladi. Lekin oq tolada turganligi sababli oq tolani bosib olgani, oq toladagi ko'rinishiga qarab bizning ko'zimizga u kulrang bo'lib ko'rinadi va biz uni kulrang chirish kasalligi deb nomlangan zamburug' asosan kanidiya holida qishlaydi. O'simlikni qoldiqlarida, tuproqda va yana bundan tashqari zararkunanda hasharotlar yordamida tarqaladi. Alternarioz kasalligi. Alternarioz kasalligi nihollarda ham, o'simlikni o'suv davrida ham uchraydi va kösaklarda ham uchraydi. O'simlikni o'suv davrida uchraganda kasallik belgilari qo'ng'ir rangdagi dog'lar va bu dog'larni atrofida siyoh rang hoshiyalar bilan xarakterlanadi va bu dog'lar o'simlikni barglarini zararlanishiga, uni o'sishdan rivojlanishdan orqada qolishiga sabab bo'ladi. Keyinchalik kösaklarda hosil bo'lganda, kösaklarda yumaloq, botib kiruvchi dog'larni hosil qiladi va bu tolagacha yetib boradi. Bu joyda ham hoshiyasi siyoh rang bo'lgan belgilarni hosil qilishi bilan xarakterlanadi. Kösak kasalliklarining yana bitta asosiy belgisi bular kösakni zararlaganda kösaklar yetilmasidan oldin ochilib ketadi. Yetilmay hali pishmay turib ochilib ketishiga sabab bo'ladi va bu hosildorlikni keskin kamayishiga sabab bo'ladi. G'ozada yana pushti chirish kasalligi qo'zg'atuvchisi Trichotillum rosium. Bu zamburug' kech kuzda paydo bo'ladi. O'simlikni kösaklarida va kanidiya sporalar yordamida tarqaladi. Buni rangi pushti simon bo'lganligi sababli pushti chirish deb ataladi. Asosan tolani tivitlashmasligiga, uni bir joyda qotib qolishiga sabab bo'ladi. Bu ham demak kech kuzda uchraydigan kasallik hisoblanadi. Bundan tashqari qora shira kasalliklari. Bular ikki xil bo'ladi. Qora va oq shira. Demak bu joyda zararkunanda, shira zararkunandasini chiqargan o'zidan chiqargan chiqindilarining natijasida o'simlikka yopishib qoladi va bu joyda u unga turli xil boshqa ikkilamchi infeksiyalar kelib yopishishi mumkin. Ikkilamchi infeksiyalar bundan tashqari bu shirani natijasida o'sim tolani sifati buziladi, uni bozorbobligi buziladi va bu qora shiralar bilan zararlangan paxta tolasi demak bozorda yaxshi sotilmasligiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari ikkilamchi infeksiya sifatida alternariya zamburug'lari bu joyda rivojlanishi mumkin va bu alternariyani yuqorida aytib o'tganimizdek tolalarni tivitlashmasligini keltirib chiqaradi va kösaklarni chirishiga sabab bo'ladigan turli xil kasalliklarni kelib chiqishi kuzatiladi. G'oza kasalliklariga qarshi kurashda yuqorida aytib o'tganimizdek asosan agrotexnik tadbirlarni to'g'ri qo'llanilishi
O'simliklarda rivojlanadigan kasalliklarni oldini olishda juda katta ahamiyatga ega va bundan tashqari ekilayotgan urug'lik manbayini albatta zararsizlantirish. Zararsizlantirish orqaligina biz masalan gammus kasalligiga qarshi albatta urug'larni oldindan zararsizlantirib ekilgandagina qarshi kurash olamiz, kasallikni oldini olamiz. Agar u paydo bo'lgandan keyin unga turli xil kimyoviy preparatlarni qo'llaganimizda ham urug'lik manbayi bilan ishlov berilganiga qaraganda baribir uni samarasi kamroq bo'ladi. Shuning uchun albatta urug'liklar har doim zararsizlantirib keyin ekiladi. G'o'za kasalliklariga qarshi yana kimyoviy kurash choralari o'tkazilganda bu joyda demak turli xil kimyoviy preparatlar ishlatiladi. Biologik kurash choralari deganimizda biologik preparatlardan ham foydalanish mumkin. Bular asosan tuproqqa solinadigan shu zamburug'larga asosan ildiz chirish kasalligini qo'zg'atuvchi zamburug'larga qarshi qo'llaniladigan antagonist zamburug'lardan tayyorlangan biologik preparatlar qo'llaniladi. Shuning bilan ma'ruzamiz nihoyasiga yetdi. Savollaringiz bo'lsa, marhamat quyidagi nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.